nega men datan talan nimaga desa, bu yerda Android dasturlashni o'rganishim mumkin va zamonaviy texnologiyalar barchasi bor va malakali ustozlar ham. Men adam Azbek Jumabayev, 6-sinf o'quvchisiman. Hozirda men Data o'quv markaziga kelyapman. Android dasturlash kursining o'quvchisiman. Men rus tili va ingliz tiliga qiziqaman. Shu tillarda bemalol gaplashishim mumkin. Hozirgi kunda IT-ga qiziqishim oshdi va shuning uchun men Data o'quv markaziga keldim. Mening Data o'quv markaziga kelishimda uydagilar hech kim qarshi bo'lmagan va uydagilar men bu yerga kelishimga qo'llab-quvvatlashgan. Mening bu yerga kelishimga do'stim sababchi bo'lgan, chunki uning o'zi bu yerda veb-sayt tarashni o'rganib ketgan va mening ham Android ilovalar yaratishga qiziqishim oshdi. Bizning dars o'tishimiz juda ajoyib bo'ladi va biz jamoadagi barcha bilan deyarli ko'p deymiz. Men bo'sh vaqtlarimda kurash bilan shug'ullanaman va tosh ko'taraman. Data kelishimdan oldin kompyuterga tushunmasdim. Hozir esa tengdoshlarimga qaraganda yaxshiroq tushunaman. Mening kelajakdagi maqsadim professional Android dasturchi bo'lish va oilam bilan birga Makkaga borish.